Hoji buva beray. Yo'q, 45 million. Nomimdan so'ramadimmi? Bor ekan. Bor rais. Bering. Ya eshakni sutga, sutni ya eshakka deydi. Bering aka. Molingiz bor qo'lingizda. Nechi? 65 million deyapmiz, kelishtirib beramiz. 65 million bahosi aytilishi, kami bor ekan, do'stlar. Sizmi? Ha, yo'q, oluvchilar. Ha, oluvchilar 42 ga, 42 ga bermadingiz. 20. Chiroqchi mol bozoridan ona bola sigir narxlarining videosini boshladik, do'stlar. Hammaga assalomu alaykum. Bugun 14 may, hafta kuniga chorshanba. Chiroqchi chorshanba mol bozoridamiz, do'stlar. Layklarni bosib kuzatamiz. Kanalda mehmon bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yinglar, do'stlar. Bu bozorda lokatsiyasini Telegram kanalimizga ham tashlab qo'yganmiz. Kimgadir kerak bo'lsa, lokatsiyadan foydalanib kelishinglar mumkin. Chorva olam Telegram kanalimizga hammalarni kutib qolamiz. O'tib olinglar. Uydan sotilayotgan sigirlar rasm tashlab sotishinglar mumkin. Kommentariyaga biriktirib qo'yganman, do'stlar. Buni oldingi videomizda qo'y, qo'zi, qo'chqor narxlari bo'lgan. Endi ikkinchi qismida mana, do'stlar, ona bola sigir narxlari bo'ladi. Biz videorolikni boshladik, do'stlar. Ishlab tishini ham ochib qo'y. Qancha baho bo'ldi? Assalomu alaykum. 25 ga berilmayaptimi? 21,5 so'rayapti. 21,5 bozor so'rabdi, berilmabdi. Nechinchisiga? Uchinchi bolasi tishini ochib qo'y. Uchinchi bolasiga ekan. 21 atrof so'ragan, berilmagan. 25 bahosi, do'stlar. Jaydari sigirlarni. Buni bahosi qanaqa ekan? Assalomu alaykum. Tushunmadim. Qancha deyapsiz? 25. 25. Bolasi nechinchisi? Uchinchisi. Novvoschami? Bozorchi aka, bozor nima deyapti? 22 so'rayapti. Bermayapsiz. Suti nechta? 10tadan ko'p, 10ta. 10tadan. 10 taga garantiya berasiz, a? Baraka toping, aka, rahmat. Savdo bo'lyaptimikan, aka? 20 million deyapmiz, 17 so'rayapti. 20 million bahosi, 17 million bozor so'rayapti ekan, do'stlar. Nechinchisi bu, aka? Birinchi qorin. Birinchi qorin, suti kam. Yaxshi. Bir beshtalar bor, a? Beshtalar bor, do'stlar, suti. 17 millionga hozir bermay turibdi. Ana buzoq bo'lib turib, buzoq tug'ibdi, aka. Yosh ekan. Suti oqib ketyapti, do'stlar, mana. O'zi buzoq. Oldida yana buzoq. Yosh deb ayamabdi sigirni. Qo'shib yuboribdi. Assalomu alaykum. Buni bolasi bor ekan? Bolasi bor. Qancha bahosi, aka? Bahosi 20 million. 20 million. Uzoqdan ko'rib xaridor bo'lib kelyapmiz mana, aka. Bozor nima deyapti, aka? Bozor 17,5 qilyapti. 17,5 ga bermayapsizmi? Nechinchi qorin dedingiz? Birinchi qorin. Buzovchanari bilan. Mana. Mol buzovchasi, mol. Urg'ochimi bu? Urg'ochi. Bolasi ham urg'ochi ekan. Ha. Birinchi tug'ma tana. Sutiga nechta endi bu? 5 taga. 5 taga garantiya. Telefon nomer qo'yamizmi? Qo'yamiz. Ayting. 97lik. 97 442 442 96 92. 96 92. Shunda nechi pul berib yuborasiz? 19 dan o'tamizda 20 baho qo'yilyapti. 17,5 ga bermadingiz, a? 7,5 qilib bermayapti. 18 atrof berib yuborasizmi? 18 dan oshadi. Buyog'iga gaplashib olaverasiz, a? Ha, u yerga qo'shamiz. Baraka toping, aka. Bitmaydigan ishni o'zi yo'q. Zo'raverasiz. Bu qancha bo'ldi, jiyan? 20? Bozor nechi qildi? 18 19 qilyapti. 18 19. Bolasimi shu? Ha, orqaga qarayapti, bolasiga qarayapti-da. Ha? Nechinchi qorin? Uchinchisiga? Uchinchi qorin ekan. Mana bolasi. Yarim litr, 1 litr sut bermaydi. 10 ta sut beradi. 10 litr sutmi? Ha, 10 litr suti bor. 10 litr suti bor ekan, do'stlar. 23 million kami bor. Ha, bu bola qiziqib turibdi. Xo'p, sal teparoqqa chiqib, keyin naslli sigirlardan ham ko'rsatamiz do'stlar. Mana buni ko'rib ketaylik. Qancha deyapsiz sigirda aka? Assalomu alaykum. 25 deyapmiz. 25. Birinchisimi bu? Birinchi bolasi. Nima kanal bu? Chorva olami. Mol bozor kanali aka, shu bizniki Jaydari. Bozor nima deyapti aka? Bozor 20 million qilyapti aka. Bermayapsiz. Bermayapmiz. Suti bormi bir 5-6 ta? 8 ta sutga garantiya beramiz. 8 ta sutga garantiya ekan do'stlar. Bozor nechi kunlik? 3 kunlik buzoqchi. Urg'ochimi deyman a? Urg'ochi bolachasi. $20 millionga berilmayapti do'stlar. 19 millionga ham so'rayapti ekan. Har xil so'rayapti bozor. Endi do'stlar, videoni qizi joyiga keldi. Layklar shu joyda bitta bosib yuboringlar do'stlar, bosmaganlar. Nasllilarni bir zo'rlardan ko'rsaylik. Mana kattalashib ketyapti. Buni boya tushirdik-ku menimcha. Nasllilarni ko'raylik, nasllilarni. Layk bosib yuboringlar. Telegram kanaliga o'tib olinglar. Jigar dediki. Chorva olami Telegram kanalimiz do'stlar. Mana bunaqa Mayli. Molda endi. Har xil mol chiqadi. Pensiyaga chiqqan mollar ham bor ekan, har xil, har xil. Naslli sigirlar topolmayapmiz. Mana shunday boraveramiz, chiqadi endi bu yog'iga do'stlar. Mana. Mana. Sigirni buqasi do'stlar mana. Nech pul ekan sigir? Assalomu alaykum. Qancha deyapsiz aka? 50 million. Bo'g'ozmi yo bolasi bormi? Nechinchisiga? 6 oylik. 6 oylik uchinchisiga bo'g'oz. 50 million bahosi. Bozor qancha qildi aka? 38. 38 millionga mol berilmayapti do'stlar. Qochgan vrachga Paroda nima aka buniki? Akani o'zi ham bilmas ekan, lekin suyakdor, go'shtdor sigir ekan. Xo'p, mana katta sigirlardan davom ettiramiz. Sigirni buqasi. Assalomu alaykum. Bo'g'oz, bo'g'oz. Nechinchisiga? 7-siga. Necha oylik? 15 kunda tug'adi. 15 kunda atrofida tug'ib qoladi. Ikkinchisiga. Bahosi qancha? Hozir 42 so'rayapti. Sizmi? Ha, yo'q, oluvchilar. Ha, oluvchilar 42 ga 42 ga bermadingiz. Bermadi. Aytilishichi Aytishi 45. 45. Bo'larkan. Yetib qolibdi, pishib qolibdi. Zoti nima buni? Rossiyskiy iston, qulog'ida nimalari bor ekan, ziraklari do'stlar. Mana. Sutiga nechta garantiya buni? Nechta? 20 ta? 25 ta sut berar ekan do'stlar. Telefon raqam aytasizmi? Ayting. 50lik 50 kodi 303 303 03 03 43. 43. Baraka toping. 15 kun nari beri tug'adi deyapti. Endi bu yoq xudodan do'stlar. Mana nima edi? Uyga ketdim bular. Shular. Hay, shuni yuqori sotdim, 29 yuqori sotdim. Agar 29, 28 yarim bo'lsa, men 29 beraman sizga deyman. Qaysini? Ha, yomon emas-ku. Ha, yaxshi, yaxshi. Aytilishi qanaqa o'zi aka buni assalomu alaykum. Bunday bo'la. Mani bulam Necha hamsa ekansiz. 35 deyapti. Nechinchi bolasiga? Bu 4 deyapti. Bilmadim. To'rtinchi bolasi. 3 deyapti, bilmadim. 3ga o'xshamayapti aka. Uchinchi bolasi deyapti, siz o'xshatmayapsiz. Sizni nazaringizda bu to'rtinchi bolasi. Men ham bilmadim aka endi. Siz qancha so'rayapsiz sigirni? 29 deb turibmiz. Bermayapti. 29 millionga bermayapti. Estonda bu. Ha? Nima bu? Gibrid bo'lishi mumkin-da. Gibridlar. Novvoz ekan bolasi. Ana do'stlar. Shunaqa buzoqlar. Ona bola sigir hamma hovlisiga shunaqa bo'lsin, xudo xohlasa, niyat qilganlar. Navbat shvedlarga keldi do'stlar, mana bu yog'i. Laklar bosib yuborayotgan joyga keldik do'stlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Charchamayapsizmi? Yerda ham, ko'kda ham sizsiz deydi. Toshkent, Toshkent, hamma joy. Tozasi faqat. Shved tozasimi bu aka? Toza mesni shved. Toza mesnik. Nechinchi bolasi oldidagi? Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasiga ekan do'stlar. Sutiga nechta garantiya aka? 16 ta, 18 taga do'stlar. Tozaga mana. Bolasidan qoladiganiga. Bahosi qanaqa bahosi? Necha? 65 million deyapmiz, kelishtirib beramiz. 65 million bahosi aytilishi kami bor ekan do'stlar. Endi bozor nima qildi aka buni? 54 million so'm. 54 millionga. Bu novvosmi? Erkak bolasi. Zo'r kattaradi xudo xohlasa bolalari. 6 oyga 30 million bo'ladi bu. Mana shu Mana shu buzov. necha kunlik hozir bu? Bu 1 oylik hali. 1 oylik. To'lgani yo'q bir oyga. 1 oyga to'lgan yo'q. Yana 6 oydan keyin 30 million bahosi. 30 million so'm shu buzov. Shunda 55 larga berasizmi hech bo'lmasa? Kelaversin ha pul bilan. 55 bo'lmasa 56 bo'lar, 58 bo'lar. Beramiz. Ha, Maqtagan aka. olib chiqamiz o'qqa jahon. Sotgani, ha? Nomer qoldiramizmi? Qoldirsa qoldiramiz. Ayting aka. 88 88 kodi 409 409 72 72 66. 66. Chorvaga baraka aka. Ko'z tegmasin, zo'r sigir. Ish qanday o'zi Jahonjon? Ishimiz ham yaxshi aka, tirikchilik qimir-qimir. Kallasini bitta ko'tarib turasizmi, rasm tushirib olsam? Bo'ladi, bo'ladi aka. Molli Land Cruiser'da bu Jahon. Ha. 200ga, 200ga. 300ga to'g'ri. 300ga. Mana sog'gincha bunday tepib-tepib qolmaydimi bular? Yumshoq. Qanday media bu? Ey. To'g'ri, kesitaylik shu debsan. Nimadir bo'lsa mana javob garantiya. Nodir video mi bo'lmaydi? Bu anavi chorva olami aka. Chorvalar. Ha. Rahmat aka. Mayli aka, sog' bo'ling, gaplashamiz aka. Bu yoq sheriklaringiz emasmi aka? Ular nechi pul? 50 million. 50 million. 50 million so'm ekan do'stlar, bahosi. 45 million. Sразу mana aka 45 so'rayapti. 45 million bordir. 45 ga so'rayapti. Bola ho'kizmi? Bolasi bor. 10 ta suti bor, bolasi ho'kiz. Bolasi ishi bilan 45 million bordir. 45 millionga mana. Bizlarda bor, bizlarda. Bormi yo'qmi baraka? Yo'q. Bering. Hoji buva bering. Yo'q. 45 million. Nima bilan so'ramadimmi? Bor baraka. Bor rais. Bering. Ya eshakni chukka chukdi ya eshakka deydi. Bering aka. Molingiz bor qo'lingizda. Og'ziga buzov tushmagan. Mana bu nechinchisi? Bu ikkinchisi. Ikkinchi bolasi mana ho'kizcha. Bering aka. 45 million ham pul puldi. Ey. Katta pul u ham aka. Yolmaydi. Bering. Qo'lni siltang aka, berar. Bormi yo'qmi baraka? Yo'q. Bor Bering. baraka. Bering. Bor. Bor baraka. Ha, tripga chiqmasin, bor baraka aka. Bering. Bering aka. 45 millionga baraka bo'lyapti, bermayapti hozir mana do'stlar. Bor baraka. Ikkinchi bolasiga ho'kizcha ekan. Bor baraka. Bering. Bu aka. Trassa chiqdi. Boy ko'chada. Bor. Bor baraka. Nima qoldi aytib? Qayni bozor? Bering aka, narx sotmaydi aka. Narx sotsa bizlar yurmaylik bu yerda. Bak, O'zi qancha aytdingiz bahosini? 50 million. 45 million bor baraka. 5 million o'tib bera olmaysizmi? Bor baraka. Oğlum qariyman. Yosh mol. Qari deganim yo'q. O'zimizdan yosh, molimizdan yosh. Bor baraka. Bor baraka. O'zingiz ham yosh, molingiz ham yosh. dedi. O'zi ham Ha? O'zi ham yosh, moli ham yosh. Bormi yo'q baraka? Bor baraka aka, trassa chiqdik aka. Molni sotasiz. Bak, 45 million. 45 millionga beryapti qo'y. Nima qilay? O'zi bozor qancha so'radi? Bozor ham shuni so'rayapti. Bozor ham shuni so'rayapti. Bozor ham shuni so'rayapti. Bozor narxi ekanda. Bering. Aka. Ya narxi bo'ldi aka. Man. Bormi? Lak lak do'stlar. Bering. Bor baraka. 45 million aka. Bermayapti. Baraka topdim. Bormi yo'qmi? Nomamini so'ramadimmi? Birinchi pulni tovamandan keyin siz qo'lga tushayman aka. Bormi yo'qmi? Bo'lmaymi? Aka bu yoqqa qarang, og'icham tishini urib oladi aka. Og'icham xiyol bila ketmaydi. Yosh mol. Hech qachon mol mana bila ketmagan. Uchizi bor tagiga bir Pulni sana ketamiz. bir yildan keyin uchizi bo'ladi. Bering. Bering baraka. Bo'p tamom. Xo'p. Bahosi qancha ekan aka sigirni? 40 million deyapti. Assalomu alaykum. Shvedmi? Ho'kizmi novvol? Ho'kizcha bolasi. Urg'ochimi? Nechinchisi? Ikkinchi bolasi urg'ochiga. 40 million aytilishi. Bozor nima dedi aka? Necha? 33 34. 33 34 bozor so'rabdi. Bermagan ekan. Nechta sutiga garantiya bu? 12 ta 12 litrga sut. Bosamiz do'stlar, bosamiz, like bosamiz. Bekor tomosha qilmasdan do'stlar. Oq sigirlar mana. Akamiz charchagan ekanda, buzoq ham uxlayapti, aka ham uxlayapti. Sigir hayron. Aka, assalomu alaykum. Bahosi qancha buni? 50 million. Nechinchi bolasi? 6-chisi? 6 bolasi ekan. O'lmasa tug'averar ekan sigir do'stlar mana. Gap yo'q. Bozor qancha qildi aka? 30 million? 30 million baho so'rabdi, bermabdi. Oq sigirni ikkinchisi. Aka, assalomu alaykum. Qancha ekan buni narxi aka? 35 deyapti. 35. Nechinchisi? Ikkinchisi. Ikkinchisi, urg'ochi. Ha. Ikkinchi bolasi urg'ochi mana. Bozor nima dedi aka? 31. 4 million qoldimi? Suti nechta? 10 ta? 10 litr sut. Jaydarida bular, ha? Shved? Oq shved ekan do'stlar mana. Chorva olam aka. Gap yo'q. Buni ham olganim. Mana umi? Xo'p, bolasi ho'kizcha ekan do'stlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ega kimniki? Siznikimi? Nechinchisiga aka bu? Ikkinchi tug'ishi, ha? Bahosi qanaqa aka sigirni? 55 aytilishi. Suti nechta aka buni? 10 litrdan nari beri. Bahosi chiqdimi bozorga? 45 gacha bor. 45 gacha bermadingiz. 55 aytilishi edi. Telefon nomer qo'yamiz. 55 aytilishi 45 ga berilmagan do'stlar. Xo'p, do'stlar, shu bilan videoni yakunlab yuboramiz. Mana bu yerda bitta gigant sigir bor ekan. Shuni bitta ko'rsataylik do'stlar sizlarga. Mana birinchi orqasidan. Sigirni kattaligini qaranglar. Sigirdan ham nimasini kattaligini qaranglar do'stlar. Kitap bir-biriga olib ellik ketganmi? Bari bilaman men. Qo'limga tush o'lagan ishton. Bahosi qancha ekan sigirda assalomu alaykum. Nechi pul ekan? 60 deyapmiz aka. 60 million sementalmi? Semental. Nechinchi bolasi bu? Ikkinchi bolasi ekan do'stlar, 60 million bahosi. Bu urg'ochimi? Urg'ochi. Bozor nima dedi aka? Bozor savdo bo'lyapti aka, 46 million. 46 ga berilmayapti. Ana do'stlar. 46 million bahosi berilmayapti ekan. Bolasi ikkinchisiga urg'ochi do'stlar. Semental. Rossiyadagilar sizni ko'radi aka, o'shalarga ham tabrik Xudo xohlasa aka. Bir ayting, salom yo'llang, bir tanish bilishlar bo'lsa Rossiyada. Ha, mana Noviy Urumiyadagilar. Bozorda yuribmiz. Abbos aka, bardimmi, zo'rmisizlar? Ishlaringiz zo'rmi? Mana sigir savdo qilyapmiz. Sizni ko'rib turamiz YouTube'dan. Rahmat aka. Shunaqa yaxshi yaxshi videolar. Layklar bosib turish kerak endi shuncha mehnatga. Joningiz sog' bo'lsin aka. O'zinglar ehtiyot qilinglar. Telegram kanalimizga hammalaringizni kutib qolamiz. Chorva olami kommentariyaga biriktirib qo'yganman. Shuni bosinglar, o'tib ketasizlar Telegram kanalimizga do'stlar. Shunaqa sigirlar rasmini tashlab sotaverasizlar. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha do'stlar.